jinsiy yo'llar orqali yuqadigan infeksiyalar haqida gaplashamiz. Bulardan eng keng tarqalgani va juda xavfli bo'lgan infeksiyalardan biri gonoreya hisoblanadi. Gonoreya bu jinsiy yo'llar orqali yuqadigan va yiringli uretrit kasalligini keltirib chiqaradigan infeksiya hisoblanadi. Bundagi asosiy simptomatik belgilar asbodan yiring oq ajralmalar oqishi, siyganda achish hissi va siydik-qopun to'liq bo'shamaganlik hissi bilan namoyon bo'ladi. Bu kasallik foiz holatlarda jinsiy aloqa yo'li orqali yuqadi. Birinchisi bu siydik kanalini zararlashi hisobiga siydik kanalda chandiqlanib, siydik kanalning torayib qolishi hisoblanadi. Bunda o'sha uretroplastik amaliyoti bajarish orqali siydik kanalni yasalishiga olib kelishi mumkin. Ikkinchi asorati bu prostataning o'tkir yallig'lanishi. Prostata o'tkir yallig'lanib qoladigan bo'lsa, temperatura ko'tarilib, tanada sepsis jarayoni rivojlanishi mumkin va bemor birdaniga siyolmay qoladi. Keyingi oqibati bo'ladigan bo'lsa, bu prostatadan urug' yo'llariga o'tadigan bo'lsa, urug' yo'llarida ham xuddi shunaqa chandiqlanish jarayonini yuzaga keltirib, azospermiya, obstruktiv azospermiya holati, ya'ni eyuklapta spermatozoidlar urug' hujayralarining chiqmay qolish holati yuzaga kelishi mumkin. Bu paytda bemorda bepushtlik yuzaga kelishi mumkin. Agar Neisseria gonoreya infeksiyasi moyaklarga o'tadigan bo'lsa, moyaklarda yiringli yallig'lanish jarayoni boshlaydi va bu paytga kelib operatsiya orqali moyaklar olib tashlanish amaliyoti bajarilishi mumkin.